Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qisosun Nabiyin kitobidan darslarimizni davom ettiramiz. Biz Musa alayhisalomning qissalarini o'qiyotgandik. Shundan 25-mavzuga yetib keldik. Va'idu Fir'auna. Fir'aunni tahdidi. Va'id degani tahdid qilish. Bir kishiga do'q urishlik, yomonliklarni va'da qilishlik degani. Bu yerda e'tibor bersak, va'idu Fir'auna bo'lib fathali turibdi. Va'id o'zi mudof, Fir'auna mudofun ilayhi bo'lib majrur. Lekin majrurligi kasra bilan emas, fatha bilan bo'lyapti. Nimaga desa, chunki bu Fir'aun g'ayri munsarif kalima. G'ayri munsarifligining sababi nima desa, sababi birinchidan alam, atoqli ism, ikkinchisi ajam kalima bo'lyapti, ya'ni arabcha bo'lmagan kalima bo'lyapti. Va junna jununu Fir'auna. Fir'aunning jinnisi qo'zidi yoki bo'lsa Fir'aun aqldan ozdi. Nimaga bunday bo'ldi Fir'aunga deyilsa, chunki Fir'aun Musa alayhisalomga qarshi sehrgarlarini tashlagandi. Lekin sehrgarlar birinchi iymon keltirganlardan bo'ldi. Shuning uchun Fir'aun aqldan ozdi. Va qama Fir'aun va qa'ada. Fir'aun turdi va o'tirdi. Va baraqa Fir'aun va ra'ada. Va Fir'aun chaqnadi va gumburladi. O'zi baraqa degani chaqmoq chaqnashini aytiladi. Ra'ada bo'lsa bu momaqaldirog'i gumburlashini aytiladi. Lekin bundan maqsad nima desa, baraqa fulanun va ra'ada deb kelsa, ma'nosi ya'ni do'qurdi, tahdid qildi, qo'rqitdi degani. Miskinun Fir'aunu, bechora Fir'aun, waqa'a ma lam yakun yarjuhu. Umid qilmagan narsasi voqea bo'ldi. Innahu arada an yahzima Musa bis-sahrati. Albatta u Fir'aun Musa alayhisalomni sehrgarlar bilan mag'lub qilishlikni xohladi. Sahra sahiruni jami. Fa asbaha as-sahratu junda Musa. Sehrgarlar Musoni lashkariga, qo'shiniga aylandi. Innahu arada an yasudda an-nasa an Musa. Albatta u, ya'ni Fir'aun insonlarni Musodan to'sishlikni iroda qildi, xohladi. Faja'a bis-sahrati va sehrgarlarni olib keldi. Ja'a o'zi keldi degani. Endi bi bilan kelsa olib keldi degan ma'noda o'qiladi. Fa idza bihim awwalul mu'minina. To'satdan ular, ya'ni shu sehrgarlarga qaralsa nima, u mu'minlarni avvalgisi bo'lishdi. Idza bu yerda nima? To'satdan, ya'ni mufajja ma'nosi bo'lyapti. To'satdan ularni, ya'ni o'sha sehrgarlarga qaralsa, ular mu'minlarning birinchilaridan bo'lib qolishdi. Inna sihamahu irtaddat alayhi. Albatta Fir'aunning o'qlari o'ziga qaytdi. Va kana Fir'aunu ya'taqidu annahu malikul uquli kama annahu malikul ajsami. Va Fir'aun o'zini aqllarni egasi, aqllarga ham podshoh deb e'tiqod qilardi. Xuddi u jismlarga podshoh bo'lganidek, aqllarga ham podshoh ega ekanligini Fir'aun e'tiqod qilardi. Ya'ni Fir'aun tug'yoni shu darajaga yetgandi. O'zi masalan podshoh bo'lgani uchun insonlar jismlariga, badanlariga hokimlik qiladi, to'g'ri, podshohlik qiladi, lekin insonlar aqli, qalbiga baribir nima? Podshoh bo'la olmaydi. Va anna lahu sultanan 'ala al-qulubi kama anna lahu sultanan 'ala al-alsinati. Va albatta u uchun, ya'ni Fir'aun uchun tillarga sultonlik bo'lganidek, qalblarga ham u uchun, ya'ni o'zi uchun sultonlik bor deb nima qilardi? E'tiqod qilar edi. Yuqoriga qaytaramiz. Ya'ni insonlar tiliga sultonlik qilib, ya'ni boshliqlik qilib, xo'jayinchilik qilganidek, qalblarga ham xo'jayinlik o'zi uchun borligini nima qilardi? E'tiqod qilardi. وَلَيْسَ لِأَحَدٍ فِي مِصْرَ أَنْ يَعْتَقِدَ شَيْئًا أَوْ يُؤْمِنَ بِشَيْءٍ إِلَّا بِإِذْنِهِ. Va Misrda biror kishi uchun biror narsani e'tiqod qilishligi yoki bo'lmasa biror narsaga iymon keltirishligi nima joiz emasdi, illo o'zini izni bilan joiz deb nima qilardi? Fir'aun e'tiqod qilar edi. Laysa li ahadin, bu yerda mumkin emas, joiz emas deb ma'no beramizda. Ya'ni Misrda birortaga biror narsani e'tiqod qilishligi ham yoki biror narsa iymon keltirishligi ham mumkin emas deb nima qilardi? Fir'aun e'tiqod qilardi. Yuqoriga qaytaramiz. Illo uni izni bilan, ruxsati bilangina.
ya'ni izni bersa, keyin bir narsani e'tiqod qilsa yoki bo'lmasa iymon keltirsa bo'lardi. Faqala fi kibrin va jabarutin. U o'sha Firavun kibr va jabarutda aytdiki, ya'ni jabarut degani kuch-quvvat, qudrat degani. Ya'ni Firavun kibr bilan, kuch-qudrati bilan aytdiki, amantum lahu qabla an a'zana lakum. Men sizlarga izn berishimdan oldin unga iymon keltirdinglarmi? Ya'ni sehrgarlarga aytibdi. Va ramahum fir'aunu bi sahmin min sihamil muluki. Firavun podshohlarini o'qlardan bir o'q bilan nima qildi? Ularga o'q uzdi. Yoki bo'lmasa Firavun ularga podshohlarning o'qlaridan birini ularga otdi. Ya'ni podshohlari odatda qiladigan ishini qildi. Faqala aytdiki, innahu lakabirukum allazi 'allamakumus sihr. Albatta u, ya'ni Musa sizlarga sehrni ta'lim bergan sizlarning kattakoninglar. Ya'ni tuhmatga o'tib ketyapti-da. Va ramahum bi sahmin thanin. Va ularga ikkinchi o'q bilan o'q uzdi, yoki bo'lmasa ularga ikkinchi o'qni otdi. Faqala aytdiki, inna hadha lamakrun makartumuhu fil madinati. Albatta bu sizlar uni shaharda makr qilgan bir makrdir, hiladir. Ya'ni sizlar qilgan ishlar to'g'ri narsa demayapti-da, balki makr hila. Nimaga buni qildinglar desa, shaharda litukhriju minha ahlaha. Sizlar minha shu shahardan o'sha shaharni ahlini, aholisini chiqarib yuborishinglar uchun. Fasawfa ta'lamun. Yaqinda bilib olasizlar. Ya'ni men nima qilishimni bilasizlar demoqchi, tahdid qilyapti. Ya'ni xuddinki bu sehrgarlar va Musa alayhisalom qilgan ish shahardan mana shu shaharning aholisini chiqarib yuborish uchun qilgandek bo'lyapti-da. Wa ramahum bi sahmin thalithin masmumin. Va ularga Firavun nima qildi? Zaharli 3-chi o'q bilan o'q uzdi. Yoki bo'lmasa ularga zaharli 3-chi o'qni otdi. Huwa as-sahmul akhiru fi kinanatil muluki. U, ya'ni shu 3-chi o'q aytibdiki, podshohlarni o'qdonidagi oxirgi o'qdir. Ya'ni podshohlari oxirgi uslubi. Birinchi tuhmat qilib ko'radi. Undan keyin mana shu podshoh mulkidagi xalqimizga dushmanlik qilyapsan degan tuhmatlari qiladi. Undan keyin oxirgi qiladigan ish nima? La uqatti'anna aydiyakum va arjulakum min khilafin thumma la usallibannakum ajma'in. Albatta men sizlarni qo'linglar va oyoqlarini teskari nima qilaman? Teskari kesaman. Ya'ni o'ng qo'l va chap oyoq, masalan, yoki chap qo'l, o'ng oyoq qilib. Min xilaf degan shu teskari qilib nima qilaman? Qo'linglarni va oyoqlarini kesaman. So'ngra sizlarni hammalarini osaman. Va talaqqal mu'minuna as-sihama kullaha bi junnatil imani was-sabri. Mo'minlar, ya'ni o'sha iymon keltirgan sehrgarlar o'qlarni barchasini, ya'ni shu Firavunning tahdidlari, tuhmatlari hammasini iymon va sabr qalqoni bilan nima qilishdi? Qabul qilib olishdi. Talaqqo degani qabul qilib oldi yani. Junna bo'lsa qalqon. Mo'minlar o'qlarni barchasini, shu Firavun yog'dirgan o'qlar, shu tuhmatlar hammasini iymon va sabr qalqoni bilan qabul qilib olishdi. Va qalu va aytishdiki, la dayra inna ila robbina munqalibun. Zarar yo'q. Albatta biz Robbimizga qaytamiz. Ya'ni o'ldirsan ham Robbimizga qaytamiz. O'zi bizning maqsad shu. Alloh huzuriga ketishlik demoqchida. Inna natma'u an yaghfira lana robbuna khatoyana an kunna awwalal mu'minin. Albatta biz Robbimiz bizni xatolarimizni mag'firat qilishligini umid qilamiz. Nimaga desa, biz mo'minlarni birinchisi bo'lganligimiz sababli. Ya'ni birinchi iymon keltirganlardan bo'ldik, iymonda peshqadamlardan bo'ldik. Mana shu narsa sababli Robbimiz bizni xatolarimizni, gunohlarimizni kechirishligini Robbimizdan nima qilamiz? Natma'u, ta'ma qilamiz, umid qilamiz. Va qalu fi imanin va hamasatin. Va ular iymon va shijoat, botirlikda aytishdi. Hamasa degani, ya'ni botirlik, jasurlik bilan degani. Ular iymon va botirlik, jasurlik bilan aytishdiki, inna amanna bi robbina. Albatta biz Robbimizga iymon keltirdik. Liyaghfira lana khatoyana. Bizni xatolarimizni mag'firat qilishligi uchun. Va yana va ma akrahtana alayhi min as-sihri. Va sen bizni majbur qilgan o'sha sehrni ham bizga mag'firat qilish uchun. Ya'ni biz Robbimizga iymon keltirdik. Nima uchun desa,
bizni xatolarimizni mag'firat qilishi, kechirish uchun. Va sen bizni majburlagan shu sehr, ya'ni shu sehr harom ish-ku. Ana shu sehr gunohini ham bizga mag'firat qilish uchun. Vallohu xoyrun va abqa. Alloh taolo yaxshiroq va boqiyroqdir. Ya'ni seni beradigan mukofotingdan Robbimizning mukofoti yaxshiroq. Seni azobing hech qanaqa boqiy emas. Robbimizning azobi boqiyroq. Agar biz iymon keltirmagan bo'lsak, kofir bo'lib o'ladigan bo'lsak, Robbimizning azobi nima? Boqiyroq. Yoki bo'lmasa iymon keltiradigan bo'lsak, Robbimizning mukofoti boqiyroq deganda. Innahu man ya'ti robbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha va la yahya. Albatta kimki Robbisiga mujrim holatda, jinoyatchi bo'lgan holatda kelsa, albatta ana shu kishi uchun, jinoyatchi bo'lib kelgan kishi uchun jahannam bor. O'sha jahannamda o'lmaydi ham va tirilmaydi ham. Wala yahyaga tirilmaydi demaymiz, balki nima, yashamaydi ham deb aytamiz. Ya'ni la yamutu fiha, shu jahannamda o'lmaydi ham, ya'ni o'lib bir qutulib ham keta olmaydi. Wala yahya, va u yerda bir yaxshi bir odamga o'xshab bir rohat farog'atda bir yashamaydi ham, hayot ham kechirmaydi. Wa man ya'tihi mu'minan qad 'amila as-solihati fa ulaika lahumud darajatul 'ula. Va kimki unga, ya'ni Robbisiga iymon keltirgan mo'min holatda kelsa, dar haqiqat shu solih amallar qilib turib, albatta ana o'shalar, ular uchun nima? Oliy darajalar bo'ladi, martabalar bo'ladi. Ana shu martabalar nima desa, jannatu adnin, adn jannatlardir. Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Anhorlar ostlaridan oqib turadigan adn jannatlardir. Khalidina fiha, mana shu jannatlarda abadiy holatda qolishadi. Va zalika jazaa'u man tazakka. Va ana shu poklangan kishining mukofotidir. 26-mavzu safahatu fir'auna. Fir'aunning kalta fahmligi, ahmoqligi. Wahtamma fir'aunu bi amri Musa kathiran wa tara nawmuhu. Fir'aun Musoning ishiga ko'p nima qildi? E'tibor qaratdi. Ihtamma degani g'am qildi, qayg'urdi, e'tibor qaratdi deymiz. Wa tara nawmuhu, va uyqusi uchdi. Ya'ni uyqusi qochdi. Tara degani o'zi uchish. Wa baqiya fir'aunu la yatibu lahu ta'amun wa la sharabun. Va Fir'aunga yegulik ham va ichgulik ham yaxshi, yoqimli bo'lmaydigan holatda Fir'aun qoldi. Ya'ni ovqati ham, ichimligi ham tatimadi demoqchi-da. La yatibu degani yoqimli bo'lish, yaxshi bo'lish degani. Ya'ni Fir'aun u o'ziga taom ham, sharob, ya'ni ichimlik ham tatimaydigan, bir yoqimli, bir lazzatli bo'lmaydigan holatda qoldi Fir'aun. Va athara ghadabahu al-akharuna aydan. Va boshqalar ham uning g'azabini qo'zg'ashdi. Va qalu, aytishdiki, atadharu Musa va qawmahu liyufsidu fil ardi va yadharaka va alihatak. Musoni va uning qavmini, ya'ni Bani Isroilliklarni tark qilasanmi? O'z holiga tashab qo'yasanmi? Nima uchun desa, o'sha yerda fasod qilishlari uchun va seni va olihalaringni tark qilishliklari uchun Musoni va qavmini tashlab qo'yasanmi? Ya'ni ularni tashlab qo'yadigan bo'lsang, Musoni va qavmini yerda fasod qiladi va seni ham, ya'ni senga ibodat qilishni ham va seni ilohingga ibodat qilishni ham ular nima qiladi? Tark qiladi. Va g'adiba Fir'aun va thara. Fir'aun g'azab qildi va qo'zg'aldi. Ya'ni jahl bilan turdi-da, ya'ni. Qala sanuqattilu abna'ahum va nastahyi nisa'ahum. Aytdiki, albatta biz ularni o'g'il farzandlarini qatl qilamiz, o'ldirib, qirib tashlaymiz. Va nastahyi nisa'ahum, va ayollarini qoldiramiz. Nimaga? Xizmat qildirish uchun va hokazo. Va inna fawqahum qahirun, va albatta biz ularning ustida qahr qilamiz, g'olib bo'lamiz. Va arada Fir'aunu an yasudda bani Isroila va ahli Misr an Musa bi kulli hilatin. Va Fir'aun Bani Isroilni va Misr ahlini Musodan barcha hiyla bilan, nayranglar bilan to'smoqlikni iroda qildi, xohladi. Va nada Fir'aunu fi qawmihi. Fir'aun qavmining ichida jar soldi. Nada degani shu ovozini ko'tarib gapirishdi. Qala ya qawmi alaysa li mulku Misr va hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ey qavmim, Misrni mulki men uchun emasmi, meniki emasmi? Va mana bu anhorlar ostimdan oqmayaptimi? Mana bu hadhihi al-anharu tajri min tahtini o'zidan oldinga qo'shib ma'no bersak yaxshiroq bo'ladi.
Firavun o'zini qavmini ichida jar soldi. Aytdiki: "Ey qavmim, Misrni mulki va mana bu ostimdan oqib turgan anhorlar meniki emasmi? Afala tubsirun, ko'rmaysizlarmi? Am ana khayrun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin." Men mahin degani xor degani. Shu xor, mana bu xor va bir bayon qilishlikka yaqin ham bo'lmaydigan mana bundan ko'ra yaxshiroq emasmanmi? Ya'ni xor deb turib, ya'ni Musa alayhisalomni nazarda tutyapti. Va la yakadu yubin, ya'ni abana yubinu, bir narsani bayon qila olishlik degani. La yakadu bo'lsa yaqin kela olmaydi degani. Kada yakadu yaqin bo'lishda, la yakadu bo'lsa yaqin bo'la olmaydi. Ya'ni xor bo'lgan va gapini to'g'ri nima yetkiza olmaydigan, bayon qilib bera olmaydigan, mana bundan ko'ra men yaxshiroq emasmanmi? Yaxshiroqman-ku bundan ko'ra demoqchi. Ya'ni Musa alayhisalomni xor va gapini to'g'ri bir yetkiza olmaydi demoqchi-da. To'g'ri bir gapira olmaydi demoqchi. Va qala Fir'aunu fi razanatin va hilmin. Va Fir'aun vazminlik va halimlik bilan nima aytdiki: "Ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin g'ayri." Ey ayonlar, ya'ni o'zining atrofidagi zodagonlarga, o'sha qasrdagi nimalarga, ayonlarga aytibdi. Ey ayonlar, sizlarga o'zimdan boshqa biror bir ilohni men bilmayman. Ka'annahu fattasha kathiran va fakkara kathiran va nasaha liqawmihi. Go'yo u, ya'ni Fir'aun ko'p izlab va ko'p tafakkur qilib va qavmiga nima nasihat qilgandek bo'lyapti. Ya'ni hamma yerni izlagan, taftish qilgan, o'ylagan, keyin qarasa o'zidan boshqa bir iloh topolmagan ya'ni. Va qala fi safahatin va jununin, va tentaklik va majnunlik bilan aytdiki: "Fa'uqid li ya Hamanu ala at-tini." Ey Hamon, loyga nima o't qo'ygin. Avqada yuqidu, o't qo'yish, yoqishlik degani. Nimaga deysiz? Ya'ni g'ishlari pishirmoqchi-da. Faj'al li sarhan, menga baland bir qasr qil. La'alli attali'u ila ilahi Musa. Shoyat men Musoni ilohini ko'rsam. Va inni la azunnuhu min al-kadhibin. Va albatta men uni, ya'ni Musoni yolg'onchilardan deb o'ylayapman. Ya'ni xuddiki bir Hamon loylardan pishgan g'ishlarni yasab baland bir qasr quradigan bo'lsa, xuddi Fir'aun nima Musa alayhisalomning ilohini, ya'ni Alloh taoloni ko'ra oladi. Va avqada Hamanu ala at-tini. Hamon loyga o't yoqdi. Ya'ni o't yoqib, o'sha loydan pishgan g'ishlar yasaganda, va bana sarhan, va binoni, o'sha qasrni qurdi. Sarhan ya'ni shu baland, o'sha binolar aytiladi, ya'ni. Walakin ila ayna, lekin qayergacha? Ya'ni qayergacha nima qila oladi? Balandlikda qura oladi. Ta'iba Hamanu, Hamon charchadi. Va ta'ibal bannauna, va bunyodkorlar ham charchashdi, ya'ni shu quruvchilar ham. Va nafida at-tinu wal ajru, va loy ham va g'ish ham bitta qurdi. ولا يزال فرعون بعيدا لم يصل إلى السحاب فضلا عن القمر. Fir'aun la yazalu degani bir narsa davom etishlik degani. Fir'aun uzoq bo'lishlikda davom etdi. Ya'ni Fir'aun hali ham uzoq edi. Bulutlarga yetib bormadi. Oyni aytmasak ham bo'ladi demoqchi. Fadlan an deb keladigan bo'lsa, ya'ni uni aytmasak ham bo'laveradi degani. Yoki uni qo'yaverasiz degani. Ya'ni Fir'aun hali ham uzoq edi, bulutga ham yetib bormadi. Endi oyni aytmasa ham bo'ladi. Walam yasil ila al-qamari fadlan 'an ash-shamsi. Oyga ham yetib bormadi. Quyoshni nima aytmasa ham bo'ladi, qo'yaverasiz deyapti-da. Walam yasil ila ash-shamsi fadlan 'an al-kawakibi. Va quyoshga ham yetib bormadi. Yulduzlarni gapirmasa ham bo'ladi. Walam yasil ila al-kawakibi fadlan 'an as-samai. Va yulduzlarga ham yetib bormadi. Osmonni aytmasa ham bo'ladi, gapirmasa ham bo'ladi. Va xoba Fir'aunni xoba degani shu umidi puch bo'ldi degani. Fir'aunni umidi puch bo'ldi va xojila va xijolat bo'ldi. Va ajaza Fir'aun va qa'ada. Fir'aun ojiz bo'ldi va o'tirdi. Miskinun, bechora. Ala yadri anna Alloha xalaqal arda was samawati al-ula. Ala yadri yani ala ya'lamu. Alloh yerni va oliy samolarni, osmonlarni yaratganligini bilmaydimi?
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. Lahu u uchun, ya'ni Alloh taolo uchun, Allohniki degani. Osmonlar va yerdagi narsalar va uni o'sha osmon yer orasidagi narsalar va tuproq yerni ostidagi narsalar uniki, ya'ni Allohniki ekanligini bilmaydimi? Va huvallazi fis samai ilahun va fil ardi ilah. Ilah degani ma'bud ma'nosida. U zot Alloh taolo osmonda ham ibodat qilinguvchi va yerda ham ibodat qilinguvchi zot ekanligini bilmadimi? ولم يجد فرعون حيلة إلا أن يقتل موسى. Fir'aun Musoni qatl qilish, Musoni o'ldirishdan boshqa hiylani, chorani nima topmadi. Va hujjatuhu anna Musa yuzhiru fil ardi al-fasada. Va uni hujjati, Fir'aun hujjati, Musa yerda fasodni nima zohir qilyapti. Ya'ni fasodni tarqatyapti demoqchi. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه. Fir'aun aytdiki, meni qo'yinglar, Musoni o'ldiray, Musoni o'ldiraman, valiyad'u robbahu, robbisiga duo qilsin, ya'ni qani robbisi himoya qila olarmikin deb aytayapti. To'g'on ketyapti. Inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al-fasad. Albatta men sizlarni diniylarni o'zgartirishlikdan qo'rqaman yoki yerda fasodni, buzg'unchilikni zohir qilishligi, ya'ni tarqatishligidan qo'rqaman. Xuddiki, ya'ni bu isloh xohlayapti Musa alayhisalom, ularni to'g'ri dinini o'zgartirgani, bir botil bir yo'lga ularni zalolatga chaqirish uchun kelgan yoki bo'lmasa yerda buzg'unchilikni, fasodni tarqatmoqchi. Ana shunaqa odamlarni aldab nima qilyapti? O'zini qilmoqchi bo'lgan ishiga harakat qilyapti. Demak, shu bilan bizni mana bu Musa alayhisalom va Fir'aun bilan Bani Isroil bilan bo'lgan qissalarni bir qismi tugadi. Kelgusi darsda mu'minu ali Fir'aun, Fir'aunni oilasidan shu iymon keltirgan kishi degan mavzudan davom ettiramiz. Vallohu a'lam.